Assalomu alaykum kuzatuvchilar, bu videomiz bizda 16 xashak xarid qilgan dehqon akalar ko'pchilik nasrogasiga tushunmayapti. 10 santimetrdan qilib keladigan selkamizni 20 qilaylik, qana qilib 20 qilsak bo'ladi degan savollar tug'ildi. 20 qilish uchun mana shu teshiklari bor, har bir teshigini orasida olib ketsanglar mana bu. Mana shunda atyorka bilan o'sha yechib olasizlar. Yechib olib qo'yib qo'ysanglar, mana shu tishi ochiladi, lekin urug'idan tashlamaydi o'shani hisobida. Bittasi 2, bittasi 2 million so'mga 20 santimetr oralıqda 2 beradi. Shu holatda kengaytirishlar mumkin 25, 30, 35, 40 qilib. O'zini zavodskoy nastroykasi 10 santimetrdan boshlanadi. 28, 30 qilib ekaman deganlarga 8 bilan 7 ni qo'yib chiqsanglar, orasi 28, 30 santimetrga boradi. Stelkalarni xarid qilishda e'tibor beringlar, mana orasi 10 santimetr. 12-taligini qo'yib chiqqanimizda mana stelkamiz 14-15 santimetr oralıqda ekadigan qilingan. Xarid qilishda doimo metrdan foydalaninglar, orasi 15-10 santimetr ekadigan. O'zingizlar bilishingiz uchun metr kerak bo'ladi baribir.